Salom, hayırlı geç. Bugün özgeçiymişler de, kompüterge karşı bu, plus minus maz. Kostüm alsan, özreyne zor. Hamage hayırlı geç, assalamu aleykum. Koşmagamızga mancha bu. Jonli efir time. Bugun qancha qiziqarli narsalar aytib beraman, sizlarga ko'rsataman. Albatta, orasida foydali narsalar ko'p. Hozir 1-2 daqiqa kutamiz, keyin jonli efirimiz boshlaymiz. Qalam nima ekan bu? Taniyat, qachon tug'iladi bu Instagram? Sovuch. Tak, xo'sh, xo'sh, xo'sh. Bizda ko'pchilik baribir doim taqab kiradi, yoki biroz kech qolib. Baribir ko'pchilik kommentariyni ko'rolmayman, afsuski. Aynan oxirgi paytlarda Turkiyada bo'layotgan o'sha iqtisodiy muammolar, Turkiyada ko'pchilik vatandoshlarimiz yashadi. Turkiya lirasi просто katastrofiki qadrsizlanib ketdi. Turkiyada yashaganlar buni juda ham yaxshi biladi. Valyutani bunchalik qadrsizlanib ketishi juda ham kamdan kam qolgan, yani rivojlanayotgan davlatlar orasida Turkiya bu nima deydi muammo boshqa davlatlarda bo'lgani yo'q-da, ya'ni iqtisodiyoti rivojlanayotgan davlatlarda faqat Turkiyada mana shu da USD TRY valyuta juda ham qadrsizlanib ketdi. Eng qizig'i, endi bu qanchalik haqiqat, endi biz bilmaymiz bu narsani. G'aroyib narsalar kuzatilyapti. Aynan Turkiya o'sha iqtisodiyotidagi bank, markaziy bank rahbarlarining tez-tez o'zgartirilishi, Erdogan bilasizlarmi nima viza bilan chiqdi odamlarga? Bilasizlarmi bizga nimaga bizani barakamiz yo'q? Chunki biz protsentning stavka bizda yuqori. Bu balo, bu Qur'onda unaqa narsadan nima deydi, daromad olib yashash kerak emas degan vizif bilan chiqdi va bu vizifini ko'p arab davlatlar, bilasizlar, islomiy banklar arab davlatlari qo'llab quvvatlab chiqdi. Saudiya Arabistoni, Iordaniya, judayam ko'p Misr arab davlatlari bu vizifni qo'llab chiqdi va eng qizig'i ularda aynan ko'pchilik, endi hamma deyolmayman, judayam ko'pchilik nihoyatda narxlar ko'tarilib ketsa ham Erdoganni qo'llab quvvatlab chiqqanlar ham ko'p bo'ldi. Mana haqiqiy birlik nima deydi, qanaqa endi bu narsa bilan biz sekin sekin inflyatsiyani, keyin shu bilan birgalikda protsentli stavkani kamaytirilishi shuni hisobiga judayam dahshatli darajada turistik kelgusi tushib ketdi va sizlarga bir ajoyib bir narsani tushuntirib bermoqchiman. Spike degan narsa bor. Aynan biror bir instrumentni judayam ko'p, haddan ziyod qadrsizlanib ketishi valyutada, ya'ni o'rtacha harakatning shkalasi o'zgargandan keyin teskari harakat xuddi shunga mos bo'ladi va bundan ko'pincha foydalanishga harakat qilaman. Sizlarga tarixdan bir qancha misollar ko'rsatishim ham mumkin. Aynan tak, hozir man sizlarga umuman olganda aynan tarixdan shu narsani ko'rsatib berishga harakat qilaman. Incoming mail. Qaranglar.
bu ham nima bilan bog'liq bo'lishini sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Bugun ham sizlarga bitta zakonomernost ko'rsatib beraman. Mana qaranglar. Deylik, mana u agar o'rtacha valyutani har bir valyutani instrumentni o'rtacha harakat tezligi mavjud bo'ladi. Bir yilda mamlaka harakat paydo bo'lishi mumkin, bir yilda, ikki yilda har xil yoki quyidagicha harakatlar bo'lishi mumkin. Shunda baribir o'rtacha harakatlar uzunligi mavjud bo'ladi har bir instrumentlarda. Lekin shunaqa narsa bo'lishi mumkinki, uning uchun hozir volatilnostini biroz kichikroq ko'rsatishim kerak. Qaranglar, bir instrument o'suvchi tarixga ega va qaysidir yili sal balandroq o'sdi va shundan keyin narx bir inersiya kuchi bilan pastga ozgina otkat berib yana o'sdi, yana va pastga ketdi. O'sib, ko'rdinglar, narxni o'sish fazasi yuqorilamoqda. Ya'ni oldin vaqt ketib borib beringlar. Bir necha yil mana shunaqa o'sgan. Va to jest deylik 6 yilda shunaqa o'sgan bo'lsa, 2 yilda mana bunaqa o'sgan bo'lsa, например-da endi. Вот, mana 2 yil mana bu oraliq bo'lsa, tipa keyin mana bunaqa narsa yuz berishi mumkin. Aziz do'stlar, diqqat qilamiz. Yirri eski mana bunaqa narsa xuddi bir Bitcoinga o'xshab, mana shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Eng qizig'i, qaranglar, mana shu yil deylik, ну, условно, qancha условно qo'ydik, masalan, deylik 2 yil bo'lsa, 2 yilda shuncha o'sgan bo'lsa, то есть qanaqadir bir oyda shuncha o'sishi mumkin-da narx. Eng qizig'i, bu katta time institut time frame intervalda ko'rinadi va qiziq tomoni bilasizlarmi nimada? Mana shu holatda bir juda ham ko'p mana bu zonalarda, mana bu nuqtalarda qattiq o'sishidan oldin juda ham ko'p sotuvchilar aynan ko'proq bu dilettantlarga tegishli, ya'ni boshlovchilarga tegishli, ya'ni rinokda razorat qilmoqchi bo'lishadi, ya'ni rinokda tushadi, endi ancha ko'tarildi degan ma'noda. Va bu eksponenta rost hisoblanadi. Mana shu eksponenta rost, ya'ni to jest inertsionniy rost, to jest bozorda juda ham ko'pchilikni sho'rini quritadi. Eng qizig'i bo'lmas, eng qizig'i mana shu bir to'xtamay ketgan bir anomaliy rost, uning ozgina qaytishini uzunligi ham mana bu bir necha yillik uzunlikka teng bo'lishi mumkin va bugun mana shu narsada biz foydalanib qolishimiz, men juda ham yaxshi ko'raman eksponenta rost ko'rsam to'g'ris od души yoqadi menga. Nimaga? Chunki deylik, bugun tugadi, ertaga farqi yo'q. Agar biz kichik intervalni otsak, masalan M1 ni otsak yoki M5 ni otsak, to'lqin simonlikni kattaligini hisobiga biz juda ham kichik risk bilan katta harakatni olishimiz mumkin bo'ladi. Aynan shu harakatni men yevro turistik lirada oldim va sizlarga ko'rsatib berishim mumkin. Mana shu narsani yaxshilab qaraymiz, qaranglar. Mana o'sha harakat. E'tibor beramiz. Mana qaranglar. mana bu nuqtadan olamiz, qaranglar mana. O'zingizlar ko'ringlar. Turetskiy lira 2000, mana bu 2012-yil va 17-yil. Ko'rdinglarmi? Orada 5 yil bor. Ya'ni, to jest bu yevro turetskiy lira o'shanda kursi narxi mana 225 dan 533 gacha oshgan, mana ko'rib turganingizlarda. Va e'tibor beringlar, deyarli, mayli 2014 dan olsak ham, hatto 2017 gacha olsak ham, bu ham 3 yil bo'ladi va mana shu o'sish davomini agar biz belgilab olsak, qaranglar, rovni aziz do'stlar diqqat. Rovni 2 haftada deyarli mana 1 oyda mana shu o'sishga erishganmiz. Yana shuncha o'sishga tasavvur qilsam. Qaranglar, 2012-yildan 2017 5 yil davomida biz shuncha o'sganmiz va 1 oy davomida o'shancha o'sishni yengilaganmiz. Va qaranglar nima bo'ldi? Endi
mana shu hafta turinskiy lirada bo'lgan voqeani diqqat bilan kuzatamiz. Katta uzunligiga e'tibor beringlar. Bir haftalik mana bir haftalik o'sishdi, qaraylik qanaqa. Kelinglar mana shu haftani o'zida aziz do'stlar, bugun chorshanba 3 kun. 3 kunning ichida qaraylar nima bo'ldi turinskiy lirada. Shuncha o'sib, yana 50% qaytish, 55% qaytishga ham ulgurdi va endi 55% bir kunni o'zida, aziz do'stlar, kecha va bugunni o'zida turinskiy lirani qaytishi uzunligi qaraylar nimaga teng. Bir necha oylar mana, bir necha oylar o'sishiga teng mana. Bir necha oy. Mana bu bir hafta, mana 2 mana 3 oy o'sishiga teng bir kunlik qaytishini o'zi. Eksponent va bunga kerakli bunga sizlarga tarixni ko'rsataman va bunga juda ham ko'p misollar mavjud. Mana qaranglar. Tak, bu tak Xinalarda bo'lganda, to есть mana o'sha holat, tajrib kerakli fundlarda ko'rsataman sizlarga Brexitda bo'lgan voqeani. Fund yenani misol olishimiz mumkin bo'ladi. Mana fund yenadi, mana Brexitdan keyingi mana atkatimiz ham juda ham katta. Uning uchun eksponent harakatga mana juda ham endi turinskiy lirada kirishni ko'rsataman sizlarga. Hozir buni nima deydi? Tak. Tak, buni qidirish kerak bo'ladi aziz do'stlar. Chunki o'quvchilar, diqqat qilamiz, turinskiy liraga qaraymiz. M1. Aziz do'stlar, mana kecha kirilgan tochka xod turinskiy lirada. Ko'rasizlar. Turinskiy lira M1 interval risk prosta. Qaranglar, bu M1 da hozirlarga katta intervalda olib ko'rsataman. Riskda mana ko'rib olinglar, kirish nuqtasi spread kodda va yuqoriroq agar biz stop loss qo'ysak ham. Va diqqat, 4 soatlikka qo'yaman, qaraylar nimaga ega bo'lamiz. Ko'rdinglar? O'quvchilar bilishadi buni, kerak mana shu liniyani o'chiramiz, chunki biz liniya qo'yib oldik. Bu M5. Va nimaga doim katta ishtirokchilar daromadda bo'lavermaydi? Chunki ba'zida kichik ishtirokchilarning ham kuch qudrati bozorda juda ham jiddiy nima deydi, bozorga ta'sir qiladi. Buni sizlarga hozir to'chka fuqotda narxini ko'rsatib harakat qilaman isbotlashga. Qaranglar, nimaga aynan yevro turinskiy lira 15 dan qaytdi? Sababi 15 psixologik o'rin. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana 15 psixologik mana qattan qaytdi turinskiy lira. Bu juda ham kuchli pozitsiya berdi. Atkatini o'zi ham juda ham katta aziz do'stlar. Va buni olishga harakat qildik. To'g'ri, juda ham ko'pchilikni uy kuyib ketdi bu bechara turinskiy lirada pastga sel ochaman deb prosadkaga tushib. Lekin aynan tizimli savdogina treyderlarni hech qanaqa bir qo'rquvsiz turinskiy lira qulab ketyapti, panika qarshi savdo qilish kerak emas, bo'lmagan gap. Aynan tizimli savdo signal tochka xud doim beradi va bunga juda ham ko'p misollar bor. Aynan bu harakatni nomi spike deyiladi. Ya'ni kuchli harakatdagi juda o'ta kuchli bir trend hosil bo'lganda, unga qarshi trend ham oddiy trendlarga nisbatan juda ham yuqori bo'ladi. Mana oddiy Bitcoinni ham misol qilishimiz mumkin, Bitcoin narxi. Mana bir necha oy bu aziz do'stlar, 1 oy, 2 oy, 3 oy, 4 oy, 5 oy, 6 oy va har bitta o'sha, to есть mana top 1, 2, 3, 4-chi oydan keyin anomaliya harakatdan keyin juda ham katta padyani yuzaga kelgan, ko'rib turibsizlar.
Hozir ham mana yaqinda bo'lgan padeniya ham ana maling o'sishdan keyin yuzaga keldi. Xo'p, bu narsa uchun juda ham kuchli harakatni kutishimiz kerak bo'ladi. Va juda ham kuchli harakatga ega bo'lgan Reddit voqeasi esingizda bo'lsa kerak, GameStop mana aynan shunday ham shu narsaga yuz bergan. Naturalni gaz mana aziz do'stlar qaranglar. Anomalni rostdan keyin bunaqa rost bu yaqin yillarda bo'lmagan. Energo krizisi hammani xabari bor. Yangiliklarni kuzatib tursak kerak, Yevropada bo'lgan energiya krizisidan, energetik krizisdan. Aynan shu mana qaranglar. Anomalni o'sishga sababchi bo'ldi. Va aynan kuchli tushish aynan anomalni o'sishdan keyin yuzaga keldi. Так что qayerda anomalni o'sish bor, demak yuqori volatilnost va demak qarshi harakat xuddi shunga yarasha bo'ladi. Va e'tibor beramiz. Diqqat. Avstraliyski dollar e'tibor beramiz. Deyarli barcha razvorotlar anomalni harakatdan keyin yuzaga kelgan. E'tibor beramiz mana. Eng kuchli razvorotlar 2008 mirovoy krizisdan keyin ko'tarilishga e'tibor beringlar. Va 2018 yilgi mana 2000 bu o'tgan yilda o'sha pandemiyadagi panika esingizdan, pandemiyadagi panikadan keyingi narxni o'sishiga e'tibor beringlar. Bular shunchaki tasodif emas, nimaga? Chunki bu ko'pchilikni o'yindan chiqarib bir darsni davom etishga o'xshagan harakat. Afsus, ming afsus, juda ham afsuslanaman. Aynan turistik lirada ushbu imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar demoqchi edim, lekin afsus ulgurmadim. O'zimiz uspet qildik bu narsada, lekin bitta narsadan xursandman. Dubay noyabr ko'rayotganlar bo'lsa, qani ko'rayotganlar bormi? Ya'ni noyabr 2-chi patokda aynan turistik lira haqida gaplashgandik. Xuddi shu ssenariyni aytib bergandim. Kim bor? Yigitlar tasdiqlab yuboringlar. Dubay noyabr oyi 2-chi patok aynan bitta tepaga qattiq harakatdan keyin pastga ketish ehtimoli haqida gapirilgandi va xuddi shu narsa yuz berdi. Kim bor noyabr 2-chi patok va ha, agar kimdir shustrilik qilgan bo'lsa, albatta bundan yaxshigina daromad olgan bo'lsa ajabmas, chunki aynan qaysi holatda kirish mumkinligi ularga aytilgan edi aynan ularga. Так что juda ham zo'r, то есть bunaqa holatlar juda ham ko'p bo'lmaydi, lekin juda ham treyderga ajoyib imkoniyatni beradi. Nimaga? Chunki bunaqa holatda bilasizlarmi, eng ko'p zarar ko'radiganlar kimlar? O'rta katta miqdordagi o'rta hajmgacha bo'lgan investorlar. Ya'ni ular juda ham katta fondlarga juda ham katta zarar yetadi. Buning holatda shuni hisobiga kichik treyderlarga, sizga, bizga buning holatlar doim foydali bo'ladi. O'tak va albatta aynan sizlarga yana bitta qiziq narsani aytib beraman. Diqqat. Indeks Nasdaq tushishidan oldin qiziq holda voqea yuz berdi. Bilasizlarmi, bir soat o'tar o'tmas Superming ishtirokchilari 1200 ta odam ko'ryapti, menimcha как минимум yarim Superming ishtirokchilari bo'lsa kerak. Aynan Nasdaqda aynan analiz qo'yilgandan keyin bir soat o'tar o'tmas Nasdaq kuchli qulashga ega bo'ldi. Так. Bu ajoyib bo'ldi. To'g'ri, shunaqa xursand bo'ldim uspet qilganimga. Nimaga? Chunki o'rganayotgan inson uchun eng kuchli bilim bu har xil sekretlar, strategiyalar, teoriyalar, videolar emas. Bu eng zo'ri, то есть bu tajriba. Ya'ni sizdan o'rganayotgan insonga onlayn rejimda tarixdan ko'rsatishni hamma biladi. Liniyachisi olib, bu qaraylar zo'r ishlagan, buni qaraylar zo'r ishlagan. Lekin sizdan o'rganayotgan insonga aynan voqealar rivojini oldindan aytib bera olishingiz ularga kuchli ham motivatsiya bo'ladi, ham bilim bo'ladi, ham tajriba bo'ladi. Bu juda ham qadrli, qimmatli narsa. Вот, o'shaning uchun da praktika juda ham muhim hisoblanadi. И
hozir man sizlarga o'sha shedevrni ko'rsataman. Ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Va uni oldim, lekin biz 100 tekni ochib qo'yishimiz kerak bo'ladi. 4 soatlik grafik avvalam bor. Xo'p, demak man hozir tushuntirib beraman. Nasdaqda vaqtinchalik izdelkalarimni yopdim. Nimagaligini tushuntirib beraman, ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana birinchi g'oyadan boshlaymiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Aynan Nasdaqdagi g'oya ko'rib turganingizdek. Mana birinchi g'oya 17 noyabrda berilgan. Mana 100 tek ajoyib kombinatsiya qilish imkoniyati. Agar narx qizil liniyani buzib o'tsa, narx pastga ketish ehtimoli yuqori. Qizil liniya mana ko'rishingiz mumkin, strixda mana yozilgan, lekin bu kakras bu liniyani buzib o'ta olmadik. Так, agar narx maksimumni yangilab o'tsa esa ana e'tibor beramiz aziz do'stlar, qaranglar. 27 noyabr, to'g'rimi? Mana har to'rda biror bir modelni biror time frame da ishlamasligi albatta boshqa time frame da model hosil bo'lishiga sabab bo'ladi. Demak, har bir g'oya shu hafta ishlashi mumkin. Narx perexay qilsa esa har to'r model keyingi haftaga qoladi. Kutamiz g'oya muallifi axir. Endi qaraylik. Demak, bizda maksimum yangilandi. Mana ochamiz. Mana o'sha holat. Mana o'sha holat aziz do'stlar, mana o'sha holatda mana bu qizil liniyani mana chizib qo'yamiz. Agar mana shu liniya maksimumni buzib o'tmasdan agar pastga buzganda biz harakatni pastga kuzatardik edik. Agar tepaga buzib o'tsa esa bu haftaga signal qolar edi mana. Va mana marhamat e'tibor beramiz. 22 o'tgan kuni aziz do'stlar, e'tibor beramiz. O'tgan kuni barchaga salom. 100 tek hozircha hammasi biz o'ylaganimizdek shakllanib bormoqda. Shu hafta biz kichikroq bo'lsa-da pastga atkatga ega bo'lishimiz mumkin. Voqeali rivojini diqqat bilan kuzatib boramiz va shu ism anaqani yozishim bilan mana svechalar holatini hatto qaraymiz. Qaranglar. Svechalar holati H4da mana. Ya'ni mana bu qizil liniyani eslab qolamiz. Narxni qaranglar. Narxdan bilsa bo'ladi. 16748. Va endi 16748 ni grafikka qo'ysak, g'oya qanchalik aniq ishlaganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Так, 16748. Diqqat qaranglar. 16748. Mana. Mana g'oya qanchalik vaqtida berilgan? Ko'rasizlar? Mana 16748. Keling, ro'ni o'shaga qo'yamiz. Mana. Ko'rdinglar? Mana o'sha hashtor. Mana o'sha liniya. Mana o'sha qizil liniya. Buzib o'tdi va biz pastga ketdik mana kutilganidek. Va juda ham yaxshi kirish imkoniyati bo'ldi. Biz man kirdim 2ta 3talab bitimga. Xo'p, savol bo'lishi mumkin. Nimaga bitimni yopdingiz degan? Chunki kuchli o'suvchi trendda biror bir minimumni narx buzib o'tib, o'sha minimumdan tepada yopilishi bu trend tomonga narx ketishiga sabab bo'ladi va buni sizlarga ko'rsatib beraman. Mana misolda mana biz minimumni pastga buzib o'tdik. Lekin agar pastda yopilganda pastga ketish ehtimoli yo'q. Lekin biz tepada yopildik, o'shancha mana tepaga ketyapmiz. Divayna dno va mana bu maksimumni buzib o'tsak, yana biroz tepaga yuqoriga yurish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Вот так. Aziz do'stlar, mana shunaqa aniqlik aynan bizni guruhda haqiqiy shedevrni guvohi bo'ldik. O'zi g'oyalar juda ham ko'p tashamayman, lekin albatta o'zim savdo qilish uchun g'oyalarning eng zo'rlarini albatta
o'quvchilar bilan baham ko'raman, chunki bu ularga aynan kimdan nimani o'rganayotganlarini bilish uchun yaxshi bir vaziyat bo'ladi. Shunaqa gaplar, aziz do'stlar. Juda zo'r. Va albatta vaqti bilan bu harakatni boshqa bir o'quvchilar ham biz birgalikda amalga oshirdik va bu tahlilni o'quvchilardan ham juda ham zo'r variantlarni oldik. Super super yomon emas, 2 kunda 30 ming dollar daromad. Ancha yomon emas. Otak, endi aziz do'stlar, har doimgidek quruq gap maqtanishlardan tashqari dars qilamiz. Sizlar bilan ajoyib bir oddiy narsalardan o'zga o'rgatib boraman. Shularni o'zi ham oxirgi paytlarda yuzlab bir rahmatlar menga nima deydi, ko'pchilik belgilayapti, ko'pchilik rahmatlar aytyapti. Chunki ozgina toma-toma ko'l bo'lar, ozgina nimadir o'rgansak, o'zimizga bo'lgan ishonchimiz ortib boradi, moliyaviy savodxonligimiz ortib boradi va bu narsa kazino yoki o'yin emasligini albatta bilib olamiz. Oxirgi paytlarda ko'p inglizcha gapirishga harakat qilaman, ko'chalarda o'rganganman, o'shanga til ketib qoldi. Va otak. Oltin ham xuddi biz aytgan joydan qaytdi o'zi ham. Ha, chota oxirgi paytlar bolalar aytganchalik bor deydi, azdagan tahlillar, analizlardan qo'rqish kerak. Xuddi oltinni qaytgan nuqtasi aynan o'sha oltin bo'yicha qilingan nima deydi? Tahlil. Tahlil. Isilada bo'lsa vertikalni va gorizontalni bo'shliq haqida gapirgandim oltinda va biz vertikalli zonadan qaytdik, xuddi bizni belgilab qo'ygan joydan qaytibdi. Просто kim ko'rgan bo'lsa oltin haqida bugun sizlarga zonasi o'rgataman, o'shanda ham boshladim. Aynan 1877. Kim esida bo'lsa, просто так, xuddi bir atilabdan bizga kimdir oldindan ko'rsatib bergan. Aslida aytgandim, bu narsa oddiy narsa, biz hech qanaqa bangalik qilmaymiz, shunchaki texnik tahlilni, ya'ni tarix takrorlanadi qoidasi. Men yana eslatib o'taman sizlarga. O'sha qoidani mana qaranglar. Chizilgan mana turibdi. Mana. 1 2 3 3 ta maksimumni birlashtirganda mana va gorizontalni bir buzib o'tsa mana shu yerdan pastga qaytish ehtimolini aytgan 1877 xuddi chizib qo'ygan. Tarix takrorlanadi va oldin aynan shu nuqtadan qaytdi. Ko'rdinglar, unchalik murakkab emas, o'zi juda ham bir har xil sekretlar bor, yo'q tradingda. Endi bor. Depozit etmaday sizgina. Ko'pchilikni esida ekan, xursandman ko'pchilikni esidaligidan. Va mana sverxtochniy просто ishladi bu ham analizam, tahlilam. Kelinglar yana bitta bir sverxtochniy tahlil qilishga harakat qilamiz. Hozir yaqin kelajakda. Nima deydi? Sizlarga ham dars qilib ko'rsataman. Ajoyib takrorlanuvchanlik bor bozorda yana bir. Shuncha efir qotganda jim ko'rish o'rniga odamlar yozadi. Tak, kelinglar dars qilamiz endi. Bugun aynan ko'pchilik nimadir o'rganishga kirgan. Xo'p, va mana shu oddiylik haqida gapirdim. Men sizlarga shu oddiylikni qanchalik bozorda ishlashi va shu oddiylik asosida biz aynan daromad qilish imkoniyatiga egamiz.
va shuni hozir barchaga ko'rsatib o'taman. Qotib qotgan bo'lsa aybmand emas, o'ylaymanki qotib qolmayapti. Klassikaga qaytamiz. Ko'pchilik e'tibor bermaydi, ayniqsa bu katta intervallarda juda ham yaxshi ishlaydi, hammalarga tanish bo'lgan. O'sha mashhur M. O'sha mashhur M, aziz do'stlar. Xo'p, ko'pchilik lekin mana shu M ni kitoblarda o'sha yozgan. Lekin biz shuni bir boshqa filtrlar bilan ishlatishga ham harakat qilib ko'ramiz. Ya'ni mana shu M holatida dvoyna, bilasizlar, dvoyna vershina buzib o'tgandan keyin yana o'sha dvoyna vershinani qalinligi bo'yicha yuradi. Mana bu qalinlik bo'yicha narx pastga yurishi kerak. Va shu bozorda qanchalik aniqlikka ega, sizlarga men ko'rsatib beraman, hayron qolasizlar. Haqiqatdan ham qanchalik mana rekordni bitimlarimga mana shu narsa sabab bo'lgan. Sizlarga asta-sekinlik bilan shu narsani ko'rsatib o'taman. Kerakli yevro dollardan boshlaymiz. Yevro dollardan boshlaymiz. Mana qaranglar. O'zi ko'pchi faqat M bo'lish shart emas. M sifat bo'lsa ham bo'ladi. Ya'ni dno yoki vershinani o'zi. Mana bu yerdan boshlaymiz. Qaranglar. Diqqat bilan mana maksimum qaranglar. Mana maksimum, mana minimum. Va M sifat ko'rib turibsizlar, dno hisoblanadi bu ham. Katta dnoda va mana shuni uzunligini olamiz, aziz do'stlar, qaranglar. Mana shuni uzunligini olamiz. Va mana shuni uzunligini mana shu uzunligini tepaga qo'ysak qaranglar nimaga duch kelamiz. Aynan narxning nima deydi, isterik maksimum deyarli punktma punkt to'g'ri kelgan, ko'rasizlar. Aynan shu mana shu uzunlikda narx yurgan qaranglar. Mana shu uzunlikda narx yurgan. Nima deb o'ylaysizlar? Tasodifmi aka? Aynan o'sha uzunlikda narxni yurishi. Kimda qanaqa fikr bor? Tasodif bo'lishi mumkinmi? Agar ha desanglar, yana 5-6-tasini ko'rsatishim mumkin sizlarga. Bu albatta tasodif emas. Bu shunchaki o'sha ya'ni o'sha takrorlanuvchanlikni doimiy ravishda ishlab kelishiga bitta oddiy misol. Va nimaga buni ko'rsatishimdan maqsad. Hozir aynan biz mana shu holatda turibmiz va buni biz bundan foydalanishimiz mumkin. Kelinglar, mana ko'rsataman sizlarga. Mana. Yevro dollar haftalik va hozir e'tibor beramiz. Mana dinoni bizda vershinani uzunligi bor. Mana uzunligi va mana shu uzunligi bo'yicha mana shu uzunligini biz pastga qo'yamiz. Qaranglar qancha qoldi. Qaranglar qancha qoldi, demak o'sha narxga qo'yamiz. Bu 1.10 ga to'g'ri kelyapti. Juda ham narx bo'yicha ham juda ham kuchli 1.10. Mana 1.10. Aziz do'stlar, yevro dollar 1.10 dan reaksiya olishga tayyor turamiz. Tayyor turamiz. Va agar biz shu yerga sekin kelsak, undan ham yaxshi. Biz bro, agar tarixga e'tibor bersak, haqiqatdan bro 10 juda ham kuchli urinligini ko'ramiz. Mana. Так что, bro 10 ga 200 punkt qoldi. Bu shu haftaning o'zida ham yurib qo'yishi mumkin, yevro dollar. Va bro 10 dan tepaga 100-200 punkt reaksiya olish imkoniyatiga egamiz. Va yaqinda neftda shu holat yuz berdi, men sizlarga ko'rsataman. Mana o'zingizlar ko'ringlar. Bu qanchalik tinnu ishlaganini, toshkimchasiga aytgan tinnu. Xo'p, mana bizda neft bor, bizda mana qaranglar, hoppa, ko'rdinglar, qaranglar, tushundinglar, neftni maksimumi, ya'ni narxni qaytishni boshlagan nuqtasi. Birinchi minimumni qo'yamiz, bizda vershina paydo bo'ladi. Yana o'sha narsa M sifat. Va biz
Arele. Hop, tushiramiz. Va minimumga qo'yamiz. Endi qaranglar, fokus. Hop. Narx ko'rdinglarmi qayerdan qaytgan? Otak. Mana bugun ham xuddi shu narsa yuz beribdi. Bir soatlikda netni video tekshirib ko'rishinglar mumkin mana. Ko'rdinglarmi? Aynan shu nuqtaga mana birga bir pashta ishlab bergan. Buni oddiy chiroyli dinolarda ham ishlatish mumkin. Umuman olganda trendni o'rtasida ham ishlaydi bu narsa. Lekin aynan globalni juda ham yaxshi ishlaydi. Sizlarga man o'sha 2016-yil